Ananaviy ta'lim shakliga o'tilishi munosabati bilan o'quvchi va talabalar uchun avia va poyezd chiptalariga chegirmalar amal qiladimi? Xarid qilingan chiptalar almashtiriladimi? Shu kabi savollar o'quvchi talabalar va ularning ota-onalarini qiziqtirishi tabiiy. Va bu borada ba'zi tushunmovchiliklar yuzaga kelayotgani ham bor gap. Oliy ta'lim muassasalari, akademik litsey va professional ta'lim muassasalari talabalari hamda o'quvchilari uchun avia hamda poyezd chiptalariga tarif qismidan 50% miqdorda chegirma berilish imtiyozi saqlanib qolinadi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligining matbuot xizmati xabar berdi. Talabalar uchun samolyot hamda poyezd chiptalariga chegirmalar doim ham bo'lgan, ammo bu gal karantin cheklovlari sabab ta'til davrining cho'zilishi va o'qish onlayn shaklga o'tkazilgani munosabati bilan ko'plab savollar yuzaga keldi. Ma'lum qilinishicha, talabalar va ularning ota-onalari uchun avia hamda poyezd chiptalari xarid qilinishi tartibli ravishda tashkil etiladi va bu jarayon allaqachon boshlab yuborilgan. 28-sinfdan boshlangan talabalarimizni olib qo'yish mana hozir bilan qaytib kelishi bo'yapti, o'qish boshlanyapti. Hamma biletlar hozir 50% chegirma bilan sotilyapti. Hozirgi kunga qadar hammasini bundan olib qarasak 4000 talabadan ko'p odam bilet sotib oldi. Shundan 1600-1700tasi biletini o'zgartiryapti. Bu jarayon hozir ketyapti. Hech qanaqa talablar qo'yilmagan biletni almashtirishga talab bittaki, talabalik guvohnomasi, studentskiy bilet deymiz. Shuni asosida biza shu 50% chegirma bilan birinchi, ikkinchiga shu olingan biletlarni o'zgartirish bo'yicha ham hech qanaqa masala yo'q, bir talab yo'q havo yo'llari tomonidan. Xususan 2021-yilning 28-dekabrdan boshlab joriy yilning 10-yanvar holatiga O'zbekiston temir yo'llari orqali 50 mingga yaqin talaba o'z manziliga yetkazilgan bo'lsa, ayni paytda 30 mingga yaqin talaba o'z chiptalarini qayta rasmiylashtirishga erishgan. Har yili yilning oxirida 28-dekabrdan 10-yanvargacha talabalarimiz uchun 50% tarif qismidan poyezdlarimizga chegirmalar berilardi. Bu yil 25-dekabrdan bu jarayon boshlandi. O'quv jarayoni onlaynga o'tgandan keyin yo'l chiptalarimizni imtiyozlarini cho'zib bergandik. Hozirgi kunda talabalarimiz o'z oldinroq olingan chiptalarini kelib kassalarda bemalol tunu kun boshqa sanaga almashtirishlari mumkin. Ijodiy guruhimiz bilan Toshkent Janubiy temir yo'l vokzalida bo'lib chipta almashtirayotgan hamda xarid qilayotgan talabalar bilan suhbatlashdik va jarayonni kuzatdik. Bizani Kushahar Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat universitetining 3-bosqich talabalarimiz 23-sanaga bilet olgandik. Bugun biz shu biletlarimizni temir yo'l avia chipta kassalarga kelib almashtirishni amalga oshirdik. Chiptalarimizni hech qanday muammoga uchramagan holatda almashtirdik. 4-kurs talabasiman. Hozir Xazarasibga 50% chegirma bilan bilet olaman. Har doim o'zi 50% chegirma bilan borib kelaman. Hozir ham amalda ekan. Mana hozir ham 50% chegirma bilan olib ketyapmiz. Mutasaddilarning aytishicha 5-6 fevral kunlari talabalarning katta qismiga xizmat ko'rsatish kutilmoqda. Shu bois ushbu kunlarda agar lozim bo'lsa, qo'shimcha xizmatlar va reyslar yo'lga qo'yilishi mumkin. Buning uchun esa zarur choralar ko'rilgan. Madina Umarova, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.